Haval H9. Bu brendning eng qudratli ramali flagman yo'l tanlamasi. Ramali konstruksiya, mustahkam podveska va baland klirens. Krossoverlar qiynaladigan joyda H9 o'zini bemalol his qiladi. 218 ta ot kuchiga ega bo'lgan 2 litrli turbodvigatel. Dizayni Phil Simmons tomonidan yaratilgan. ZF kompaniyasi ishlab chiqqan ishonchli avtomatik uzatmalar qutisi, to'liq yuritma differensial, bloklash, pasaytirish, uzatma, haqiqiy off-road uchun kerak bo'ladigan hamma narsa. Harakat rejimlari: eco, standart, sport, qor, loy, qum kerakli sharoitga moslashtirib beradi. Off-road uchun maxsus off-road va tank burilishi funksiyalari ham mavjud. Salonni ichi biznes klass darajada, charm qoplamalar va massaj funksiyasiga ega bo'lgan o'rindiqlar. Yetti o'rindiqli salon, yukxona hajmi ikkinchi qator yoyilganda 791 litr, yig'ilganda 1598 litr. 15 kilogacha yuk ko'taradigan kichik yukxona. Katta multimedia ekrani, CarPlay va Avto Android qo'llab-quvvatlanadi. 360 kamera, shaffof kapot yo'lni aniq ko'rishda yordam beradi. Ikkinchi qatorda alohida iqlim nazorati, isitiladigan o'rindiqlar, panoramik tom, 220 volt rozetkasi, simsiz quvvatlash, USB portlar. iSpace rejimi dam olish uchun maxsus muhit yaratib beradi. To'liq xavfsizlik tizimlari. Adaptiv cruise, yo'l bo'ylab ushlab turish, ko'rinmas hududlarni kuzatish, to'qnashuvni oldini olish, orqa tomonga harakatlanish yordamchilari, tirbandlik rejimi, eshiklarni ochish xavfsizlik nazorati. H9 sizni obro'ngizda ham o'z so'zini ayta oladi. Bu avtomobil har qanday yo'llarda qudratli, ishonchli yo'l tanlanmas.